Yo'ldosh. Boshqa talab. Zo'r chiquvdi lekin. Voh. Dodam nimalarni yig'ib tashlaganlar ya? Voy. Voy, hozir mana buni ichidan sharpala chiqib kelsa. Ha, bo'pti. Wow. Ajoyib narsa ekanmi? Voy, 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 voy. E, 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 Ha! Ha! voy, voy, voy. Voy, e, Ozodlikka chiqdim. voy. Oxirgi marta ozodlikka chiqqanimda 387 yoshda edim. Hozir nechinchi yil? Astag'firullah. Qaysi asr? Hozir 21-asr. Voy, shuncha yil qolib ketdimmi? Sen kimsan? Jinmisan? Yo'q. Voy. Qandaydir qarindoshlik tomonimiz bor. Aha, Shunaqaroq, men uy ajrasiman, lekin farqli o'laroq. aha. Men ham tilaklarni bajo aylayman. Wow. Ey, qara. Men 13 asr shuni ichida yashadimmi? Ah. San ham tilak bajarasanmi? Albatta, faqat 3 ta. Omadim keldi shekilli. Ha, sen omadlisan. Xo'p. Xo'sh, nima qilamiz? 3 ta tilak ayt. Men bajaraman. Voy, uchtami? 3 ta. Mani tilaklarim ko'p edi-ku. Bilmayman. Xo'p, qara. Mani birinchi tilagim Qanday qasr bo'lsin? shirinlik. Birinchi tilakdami? Bitta tilak. Shirinlik. Mana. Voy. Voy, shirinlikmi? Shu shirinlikmi? Shirinlik bo'lsa, mana senga shirinlik. Voy. Voy. Endi ikkinchi tilakni bajaramiz. Ikkinchi tilak bormi? Qanday joy bu? Voy. O'tir, mana bu yoqda. Xo'p. Ikkinchi tilakgami? Xo'p. Sharbat. Sharbat aytaman. Hey. Xolosmi? Ha? Bo'lmaydimi? Yo'q, bo'ladi-ku. Mana senga sharbat. Voy. Buni qayerdan ishlaydi? Buni yemaydi. Suv tashabsan. Mana, buni bundan qilib ochadi. Voy, nima qilyapsan? Meni qarindoshlarim bo'lardi. Ular ham ozodlikka chiqishgandi. Voy. Sen uchinchi tilagingni ayt. Ha. Men ozod bo'laman. Xo'p, nima desam? Tezroq ayt. Ketaman. Ketaman, ketaman. Uchinchi tilagim. Menga hech kim yo'q deya olmasin. Shu tilaging menga yoqmayapti. Boshqa tilak ayt. Yo'q, yo'q, yo'q. Sen bajaravergin. Menga hech kim yo'q deya olmasin. Hech qachon. Bo'ldi. Bajarildi. Bo'ldimi? Bo'ldi. Menga ruxsat, men ketdim. Ey, Ha, Ajinajon, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel, yo'q, bu yoqqa kel. Yaxshi qil. Bu yoqqa kel. Meni ammamning o'g'illari bor, o'shalarning yoniga ketyapman. Endi yana 3 ta tilak bajo qilasan. Keyin yana 3 ta tilak. Seni tilaklaring tugagan. Shunday qilib davom etaveradi. Men ketyapman, seni tilaklaring tugagan. Xayr. Menga yo'q deya olmaysan. Bo'pti. Ketdik. Ay, nima qilding? Ummon tilaklarim hali ko'p. Meni ummon orzularimchi? To'shatimga. Ketdik. Endi senga yo'q deya olmayman. Bo'g'ib tashlasang shuni. Shunaqa bo'ldi. Ha, bo'ldimi? Nimani? Zo'r bo'ldi ya shunda. Papkangizni qatga qo'ying. Antga. Hop. Ustoz qanili? Yo'q, hali kelmadilar. Ha. Men darslarim tayyormi? Ha, mana, mana, mana. Mana hammasi tayyor, mana, mana, qarang. Zo'r mana. Ha, yaxshi, yaxshi. O, nayni. O'tiring. Xo'la be. Ha, mayli. Darsimni olib kel. Mana, mana, mana. Mana bayroqlargacha siz qo'ydim, mana hammasini qildim. Chiqdi-yu. Harakat qildim. Mayli, mayli, o'tirur. 5 mandan. Sanlar hech kim xafa qilmayaptimi? Yo'q. Kimdir xafa qilsa, menga aytilaring. Maktab birinchi to'g'ri manman-u. Sanlar nima o'tirib oldilaring men joyimga? To'g'ri men o'tiraman. Hop, hop. Bo'laqa. Doim shunaqa qilasiz. Kozim, namuncha shunchalik zo'rmi? Ha, hech narsadan qo'rqmaydi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Menga qara, sen hech narsadan qo'rqmaysan-u, olib chiq Hech narsadan qo'rqmaysan, ol, ol. Ha, to'g'ri, to'g'ri olib chiq tasha. Ha, hech narsadan qo'rqmayman. Kim aytdi qo'rqadi deb? Voy. Voy. Ey, olib chiq tasha. Ey, boshingda. Ha. Olib chiq tasha, o'rtoq. Ha. Olib chiq. Yana yo'qmi? U tepadan tushgan bo'lsa kerak. Rostdan qo'rqmas ekan, a? Aytdi-yu, shu narsadan qo'rqmaydi bu deb. Shu, shu. Olib chiqib ketdi. Ey! Voy! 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 Voy, men sakrayotdim. Oyjon! Tam. Tam, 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 tam. Mana qanaqa bo'ladi raqs? Qanaqa bo'ladi raqs? Mana qalardan bo'ladi raqs. Qara, mana bu seni gaping. Sen o'qiy olmaysan deysan. Seni gaping. Yo'q, o'qiy olmaysan. O'qiyman deysan. Bu meni gapim. O'qiyman. Bu galstuk, bu efir uchun. Tushundilaring-a? Efir uchun seniki. Qara, qara, bu galstuk efir uchun. Assalomu alaykum, Isfaka. Va alaykum assalom. Ssenariy o'qiyapsizlarmi? Ha, o'qiyapmiz. Voy! Voy. Birinchi bo'lib menga o'rgatishlik kerak-ku. O'rgatasiz. Tushunmadim-ku. Jim, jim. Ha? Hop, bo'l. Sen ichkariga kirib tur. Ichkarida bo'laman. Voy! Kim bu? Ha? Hamidulla akani jiyani. Ha, jiyanimi? Birinchi bo'lib hozir unga o'rgatamiz, keyin o'zimiz o'rganamiz, xo'pmi? Mayli. Aniq bilasanmi Sen sen? gap qaytara olmagin, urushib ketma. Bo'ldi, bo'ldi, yur ketdik. Ketamiz. Qanim. 1 2 3 4. Tam, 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 tam. Qilamiz. O'rgatganimdek qilgin. Qani Rayona? Tam, tam, tam. Qani Fayzulloh? 1 2 3 4. Voy! Tam, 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 tam. Qani qilamiz? Shu ham raqsmi endi? Ha? Nima qilibdi? Tam, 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 tam. Unda qanaqa bo'ladi raqs? Mamlaqalardan bo'ladi raqs. Bo'lmasa bolalarga sen o'rgata qol. Bu yerda kim ustoz, sizmi, menmi? Men. Bulardan keyin meni o'zimga alohida o'rgatasiz. Tushundingizmi? Voy. Xo'p, xo'jayin, xo'p. Bo'pti, kutaman. Voy! Ustoz, kim bu? Hamidulla akalarning jiyanlari bo'lsa kerak. Voy. Aql o'rgatishdim. Shunga o'xshayapti. Mayli, davom ettiramiz, ketdik. Tam, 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 tam. Uff. Vo, ana, zo'r chiqdi. Bolalarga yoqsa kerak a endi. Mamutiga nimadir qo'shsangiz zo'r bo'ladi. Yo'q, yaxshi-ku. Bilmasam. Mana, zo'r chiqdi. Qara. Shirin bo'lsa kerak, hammaga yoqadi hali. Xo'p, endi nima qilamiz? Voy. Voy! Nima qilyapti? Bilmasam. Shunaqa ham tort pishiradimi? Voy. Menga shokoladli yoqadi-ku. Tez qo'y qo'ylarni ustiga shokolad. Tushundilaringmi? Voy! Nima qilyapti? Bilmayman. Mana shu Zebon ukasi bor-u, shunaqa jonga tegib ketdi. To'g'ri aytasan. Xo'p, kichkina mandarin, banan, katta apelsin, mandarin, qara. Bitta vaza olasan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Vaza olasan, kichkina mandarinlarni qo'yib, ustiga katta apelsinni qo'yib, kichkina mandarinlarni qo'yasan-da, keyin bananni bundoq chetiga, ha, chetiga qo'yib qo'ysang, ertalab vaqtlik kelib yeb yuborishadi. Xo'p bo'ladi, albatta bajaramiz. Men olmalarni ham yuvib-yuvib, pare-pare qilib ustiga qo'yib qo'ysang. Ustoz, buni ikkita vaza qilsam ham bo'ladimi? Bozorlikni kim qildi? Ha, nimaga edi? Menga mayda mandarinlar yoqmaydi. Shunaqa ham bo'ladimi? Voy! Bunaqa kichkina apelsin bo'lmaydi. Mana mamlakatdan urish kerak. Kattasidan olmaydimi? Voy! Men senga necha marta aytganman, mana bunaqa dum yetaklab kelmagin deb. A? Ha? Ma shu jonga tegib ketdi ukalaring bor-u, bir gal unisini, bir gal bunisini olib kelma shu ukalaringni. Ustoz, bu meni ukam emas. Men sizni jiyaningizmi yo o'g'lingizmi deb o'ylayman. Qanaqasiga meni jiyanim yo o'g'lim bo'ladi? Umuman menga o'xshamaydi-yu. Sani ukang bo'lmasa, meni qarindosh urug'im bo'lmasa, kimniki bu? Voy bolalar. Ha, Hamidalla aka gapiring. Men bu hozirgi bola kim? Qaysi biringni ukang? Zeboniki. Hamidalla aka, biza jiyangiz deb o'yladik. Ha. Jiyangiz deb. Voy. Voy bola. To'xta. Uf, bular ham bilib qolishdi. Boshqa joy topishim kerak. Voy. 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 Voy, o'sha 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 kim ekan u? To'xta. Voy, voy, to'xta. Ushalaring. Batareykani oldi. Batareyka yetarli. Bo'ldi, sekin yoqqa o'girildik. Hamma tayyormi? Ha, tayyormiz, tayyormiz. Hozir. Kelyapti. Keldi! Tabriklaymiz! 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 Rahmat, rahmat. Suyunov, 5 yil mobaynida biror marta vaqtli kelmading. Bugun 5 daqiqa avval kelding. Qoyil, gap yo'q. Sen uddalading. Sen uddalashingni bilardim. Direktorga aytaman, senga faxriy yorliq beradi. Diplom beradi, medal beradi. Sen uddalading. Uddalashingni bilardim. Nima shovqin? Nima bo'ldi? Nima shovqin, tinchlikmi? Assalomu alaykum, janob direktor. Hurmat. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Salomni qo'y, nima bu ahvol? Nima bu ahvol, ha? Nima bu paq puq paq, ha? Bugun bizni sinfimizda yangilik. Olamshumul yangilik. Qarang, 5 yil mobaynida hatto 2-smenga ham kechikib keladigan Suyunov bugun nafaqat vaqtida, balki 5 daqiqa avval kirib keldi. Tabriklaymizmi? Tabriklaymiz. Jim, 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 jim. Faxriy yorliq bering. Qanaqa faxriy yorliq? Qanaqa Suyunov? Ey, menga qaranglaring. Soat 2 bo'ldi shekilli. Ha, 2 bo'ldi soat. Voy. Ha, bu soatinglar to'xtab qolgan. Orqada bu soat. Isitmaysiz yo'qmi? Ha? Yo'ldoshali? O'tkazing bolalarni. Dars o'ting. Buni ham bilib qolishdi. Endi boshqasini o'ylash kerak. Sovg'a uchun rahmat.